Farzandsizlikdan qiynalyapsizmi? Ko'plab muolajalar foyda qilmayaptimi? Unda biz sizga kafolatli taklif bermoqchimiz. Bepushtlikni davolashga ixtisoslashgan Media Farm Eko klinikasi shu kunlarda Urganch shahrida ham o'z faoliyatini davom ettiryapti. Klinikada o'z sohasi bo'yicha chet ellarda malaka oshirgan oliy toifali shifokorlar faoliyat olib borishmoqda. Endilikda Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm vohasi aholisi bepushtlikni davolashdagi eng so'nggi texnologiyalardan foydalangan holda farzandli bo'lish baxtiga ega bo'lishyapti. Bizning filialda EKU va ICSI usullaridan shu yerning o'zida davolanishingiz mumkin. Bundan tashqari, erkaklik faktori bo'yicha bizning mutaxassislar teza va meza muolajalarini ham shu yerda bajarib, yuksak natijalarga erishishmoqda. Klinikamiz hozirgacha minglab yurtdoshlarimizning shu kabi muammolariga shifo bo'lib kelmoqda. Agar sizni farzandsizlik muammosi bezovta qilsa, hech ikkilanmay klinikamizga murojaat qiling. Media Farm Eco bilan farzandli bo'lish baxtiga ega bo'ling. Manzil: Xorazm viloyati, Urganch shahri, Al Xorazmiy ko'chasi, 96 A uy. Murojaat uchun telefon: 62 227 70 26.